ellikte en zor kır maşini bosa, LG, Bosch, Samsung farkı yok. Yürüp gidiyorken bosa, az iki tane sebebini korsutamam. Uşağına kısaydı, yürümeydi, cahide turadı. Birinci sebebi, ayağları noto'ri girofga qilingan bo'ladi. Mana ko'rasizlar. Sal qo'lingiz bilan mana sal itarsangiz o'ynab ketadi. Buni yechimi oson, bunaqa kuluchi bo'ladi, o'zining ichidan chiqadi. Shu kuluchni tashlab yormaysiz, yengib olganingizda bu kuluchni oyog'ini girofga qilib, girofga qilishga ishlatasizlar. Bunday qilasizlar. Bu makinalar otgani yo'q. Bu joyda turadi endi. Boshida yurib qimillab ketayotgan bo'lsa, endi qimillamaydi. Yana bitta lafqat. Mana oyoqqa rezinka qo'yib yuborasizlar. O'shanda sirpanish kamroq bo'ladi, ham takidan chizilmaydi. Menga chapga yurganda vibratsiya berganda bu aslan o'jim paytda bo'ladi. Shu paytda kafelingiz yaxshi ko'rinishda qoladi ancha muddat.